aksirishni ushlab turish xavflimi? Agar siz ushbu savolga javobni internetdan qidirib ko'rsangiz, aniq javob topa olmaysiz. Endi biz muammoga oydinlik kiritish uchun to'g'ri javobni beramiz. Aksirishni ushlab turish inson tanasiga zararli. Ushbu jarayonni tez-tez e'tiborsiz qoldirish quloq-tomoq yo'liga xavf tug'dirishi mumkin. Ko'pincha o'zlarini aksirish istagidan qaytaruvchi odamlarda quloq, quloq pardasi va shuningdek ko'z tizimi bilan bog'liq muammolar mavjud bo'ladi. Shifokorning xulosasi qanday? Aksirish zararli emas, aksincha uni ushlab turish inson organizmi uchun xavfli bo'lishi mumkin. Ushbu savolga javoban neurosurgeriya klinikasining terapevti German Likutov tarixga murojaat qilishni taklif qiladi. Uning so'zlariga ko'ra, aksirishni doimiy ravishda ushlab turish sinusit, migren va hatto qon tomir va aortaning yorilishi kabi kasalliklarning paydo bo'lishiga sabab bo'lgan ko'plab holatlar qayd etilgan. Bunday achinarli oqibatlar aksirishni tiymoqchi bo'lganida inson a'zolariga ta'sir etuvchi kuch tufayli paydo bo'ladi. Ba'zan bu kuch bug' qozonining portlashiga teng bo'ladi. Hurmatli virtual olam sohiblari, video yoqqan bo'lsa, like tugmachasini bosishni unutmang. Video haqida qandaydir fikr mulohazalaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldirishingiz mumkin. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr do'stlar.